musofirni duosi ijobat deydi. Ishlagani borib 1-2 yil qolib ketsa ham musofir bo'ladimi yoki 15 kunga safarga borgan odam musofirmi? Javob uchun oldindan rahmat. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Xo'p, o'zini uyidan 3 kecha 3 kunduzlik masofani qasd qilib, eng ko'pi bilan 14 kunga chiqqan odam bu musofir bo'ladi. Yo'lda ham musofir bo'ladi, borgan joyida ham, tushgan joyida ham musofir bo'ladi. Endi 15 kun yoki 15 kundan ko'p muddatga borsa, faqatgina u yo'lda musofir bo'ladi va borgan safar qilib borgan joyida muqimga aylanib qoladi. Shar'iy istilohdagisi bu. Lekin urfda musofir deb aytilaveradi. Endi o'sha musofirning duosi ijobatligi haqida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam muborak hadislarda kelgan. O'sha, ya'ni uch duo borki, Allohning huzurida mustajob bo'ladigan, ya'ni Alloh taolo ijobat qiladigan. Shulardan bittasi da'vatul musafir deb keladi. Musofir odamning, safardagi odamning duosi. Nimaga musofir odam odatda safarda qiyinchiliklarga, mashaqqatlarga yo'liqishligi mumkin. Va musofir odam safar qilish asnosida bunga bir qo'shimcha qilib ketamiz. Yuqoridagi muddat bo'yicha eng ko'p bilan 14 kunga safar qilsa, qay joyga bo'lsa ham, yo'lda ham o'sha borgan joyda ham musofir bo'lishini aytib o'tdik. Va namozlarni qasr qilib o'qiydi. Farzlar 4 rakatlik farz namozlar 2 rakatga ko'chadi. 3 rakatlik shom namozi va vitr namozining 3 rakati ham to'liq o'qiladi. Sunnat namozlar ham to'liq o'qiladi. Ba'zi bir insonlarda shunday narsa bo'ladi. Safarga chiqqanda sunnat namozlar o'qilmaydi deydi. Yo'q, ulamolar aytadiki, safarga ketish asnosida faqat yo'ldagina, yo'lda sunnat namozlarini o'qishlik mustahabga aylanadi dedi, yengilchilikka aylanadi dedi. Lekin hozirgi kunda safarga chiqayotgan odam hech qanday bir qiyinchilikka, mashaqqatga yo'liqmaydi. Albatta namozni o'qib qo'ysa, nurni ala nur bo'ladi. Sunnat muakkada namozlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam doim ado qilgan, hech qoldirmagan, o'sha ya'ni farz namoziga qo'shib, farz namozdan oldin, farz namozdan keyin o'qiladigan, farz namoziga qo'shib o'qiladigan sunnatlarni ham iloji boricha safarda ham nima qilish kerak? Mukammal suratda ado qilish kerak bo'ladi.